Yo'q, ko'pchilik negativ yozadi-da, asabim buziladida. Judayam. Ampatrol xodimlari keldi, o'g'illar, Ampatrol xodimlari. HRT. Rahmat. Бля, shunday uyqum keldi. Siz ham ay, mo'mish rasmini chizasiz. Birinchi shart. Rahmat. Ikkinchi shart. Ikkinchi shart. Boya menga anavi qildingiz-ku, sakratib turdingiz-ku. O'sha 2 minut tugaguncha siz отжимание qilasiz. Ancha mana lekin qilolmayman. Bo'lmasam, anavi jun olasiz, jun julasiz, jun julasiz. Qayerdan? Xohlagan joyingizda. 15 junni ko'rsatib julasiz. Yo, flesh men o'zim qilmayman, unaqa shart qilmayman. Umuman. O'zing qila olayotgan shartlar, juning bormi sen? Manda jun yo'q lekin. A siz ham menga aytasiz-ku, o'ynadingiz, o'z o'yna olmaysiz. Poza O'ynayman. ko'rsat, sizga poza ko'rsat desam ko'rsatib bilasizmi? Ha. Misolda, siz faqat bir xil bo'ladi sizlarda. Foydasi yo'q. Yo'q, men har xil stillab bilaman jonim. Remeningiz bilan o'zingiz urasiz orqangizga. Qayrimga? Orqangizga, orqangizga. Ko'timgami? Xohlasangiz ko'tingizga, xohlasangiz mana bu joyingizga. Buni nima deydi sizlarda? Orqa deydimi? Hmm. Joyingizga. Bas, 28 marta urasiz. bas onasi sizga amsizaman. Amsizaman. Chiroyli qiz qizing lekin. Iye, amda chiroyli xuning bilanmi? Tas chiroyli qilib chizing. Rahmat, baraka toping. Balkon. Like. Metuna metabo yoram yotganam. Go'zallik qilaman hozir sizga. Xotirjam aka. Ana, bet qo'ydim. Sharmanda. O'zim sizga bilib qo'yaman. Mana amsizdi. O'rtadagi nima? O'rtadagi. O'rtadagi teshichasi. O'rtadagi teshichasi mana. Voy onangizga tomog'im. Rasm chiqarar ekan bunaqasiga. Aytchak deydi. Ichkisi yo'q ayt. Ana narsani borku, mana shunaqasiga so'lib qo'ygan qilib anaqa qiling. Birinchi shart, ikkinchi shart. Qanday Rezinka so'lib olib kelasiz, sizni pulingiz ko'p-ku. Pachka-pachka pullar bor. Olib kelasizda, mayli pulingizga demayman. Mana shu qo'lingizga olib kelib tortib yuborasiz. Ikkinchi shart, uchinchi shart. Oyog'ingizni osmondan ko'tarib turing. O'zing qila olasanmi? Ha, oy, ko'tardim-ku necha marta oyoqlarimni ham. Hamma narsa qildim-ku. Sizga beradigan shartlarim endi bilmayman-da. Buni qanday, buni qanday nima shart qilaveraman? Mana qanday o'zing qila olsang bo'ldi. Mana qanday so'laganday qilib qo'ysam bo'ladi uni. Mana shu yog'iga mundoq qilib, so'lab, o'zi chiroyli chizsangiz kerak. Bas. Rahmat kattakon от души, от души. Bas. Bos sikaman baribir bos. Rosa qiynalgandim. Man rosa qiynalgandim. Kecha ham man faqat shart bajardim. Rahmat. Mana. Mana yirtilib ketgan shaklini chizdim, mana yirtilib ketgan onasi sizga. Bu nima qildingiz uni? Nima qildingiz? Yirtilib ketgan, yirtilib. Negr qo'tog'idan yirtilib. Endi mana shu joyi mana shunaqa, mana shunaqasi, mana shunaqa deng. Qani u narsa qani? Topolmayman u narsani. Jumayib ketgan, mana o'ttasi kattarib ketgan, mana ko'rdingmi? Chekkalari. Bujumayib ketgan. Ano, mana bunaqa chiqib turganlar u jinmi? Yo, u bonaga ichidan ana nima chiqib qo'ygan, короче. Chiraganda, chirigan. Chirigan.